payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda nima dedilar? Albatta banda qilgan gunohi sababli rizqdan mahrum bo'ladi dedilar. Hadis yuqorida oyatda aytdik. Savol tug'iladi-da. Ba'zi odamlar bor, ko'rib turibmiz, boshqalardan eshitib turibmiz, gunoh ma'siyatga berilib ketgan, lekin mol davlati yaxshi, ishi yaxshi. Aytamizki, Qur'onda unaqa deyilgan bo'lsa, hadisda gunohkor insonning rizqini barakasi ketmaydi. Nimaga buniki barakasi ketmaydi deymiz? Bora hayotda shunaqa. Qancha harom ish qilsa ham boyib ketaveradi. Qancha dunyoni riboga deb beradi. Qarasangiz, yaxshi moshin meni yuribdi, chetel yuribdi, uylari qasr, bolalari o'qiydi va hokazo. Insonlar havas kelib qoladi. Savol tug'iladi. Nimaga ularni rizqidan baraka ketmadi desa, unga ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari bor. Alloh taolo ba'zi bandalariga ular ma'siyatlarda turishlariga qaramasdan yaxshi ko'rgan narsalardan berayotganini ko'rsang, bilginki bu istizrojdir deganlar. Xudoga gunoh ish qilayotgan bo'lsa yo ma'siyat qilayotgan bo'lsa ham berayotgan bo'lsa bu istizroj. Istizroj degani ikki xil ma'noni beradi. Birinchisi qo'pol qilayotganda biz o'zbek tilida aytganda arqonni uzun tashlab qo'yiladi. Hech qachon haromdan dunyo topgan odam yaxshi o'lim topmagan. Hech qachon harom yo'l bilan odamlarni zulm qilib dunyosini olgan odam umrini oxirida baxtli bo'lmagan. Alloh shunday bir dard berib qo'ygan, qo'pol qilayotganda chirib o'lib ketadi. O'ziga bermasa bolasini rasvo qilib qo'yadi, bolasini orqasidan kuyib o'lib ketadi. Bolasidan bo'lmasa xotiniga qiladi, xotini xiyonat qiladi. Hayotda buni ko'pini ko'rgansizlar. Ha? Nima sababli? Alloh taolo bandaga darrov jazo bermaydi ba'zida. Nima uchun? Banda aytar ekan, "Ey Robbim, menga jazo berding. Ha, ozgina sabr qilganingda tavba qilardim" der ekan. Alloh taolo qiyomatda shunaqa demasligi uchun imkon beradi. Hamma gunohkor odam o'lib qolavermaydi. Hamma gunoh qilayotgan inson bir pasda kasal bo'lib qolavermaydi. Yaxshi yuraveradi. Chunki Alloh unga imkoniyat beradi. Birinchisi tavba qilib qaytib qolar. Qaytmasa oxirida Alloh taolo jazolaydi. Shu uchun men yana bir karra aytaman. Harom ish bilan, harom yo'l bilan dunyo topayotgan insonlarga havas qilmang. U vaqtinchalik u. Bir kun Alloh shunday jazoni beradi. U jazoga endi uni o'sha topgan harom puli ham foyda bermaydi. Tug'dirib qo'ygan bolalari ham foyda bermaydi. Aka-ukasi, do'st-yor hech kim foyda bermaydi. O'zini o'zi yeb o'lib ketaveradi. Eng yomoni qiyomatda hali hisob-kitob.